Osha İmom Maturidiy rahmatullohi alayh osha vafot etganlarida shunday hodisa bo'lgan ekanki, ana osha qabristonga shunday ulug' zotlar qo'yilar ekan. İmom Maturidiy rahmatullohi alayh vafot etganlarida osha qabristonga qo'yamiz deysa, bu kishi shu qabristonga o'zi loyiqmi yo loyiq emasmi degan savol bo'lgan ekan. Ana qaraylar, osha bizdan oldin yashab o'tgan ota-bobolarimiz, osha o'tgan ulug'larimiz qanaqa ilmli bo'lgan. Ana osha joyga nechta duran osha Muhammad bilan boshlab qo'yilgan ismlik qanchadan qancha osha olim, osha ulamolar qo'yilgan, osha ahli ilmlar qo'yiladigan qabriston ekan. Ha, shu yo'q, shu yerga qo'yilishga loyiq zot deb turib, mana bunday deb turib, osha sifatlari aytilgandan keyin ana osha qabristonga keyin dafn qilingan ekan. Mana bu zot rahmatullohi alayh butun dunyo aholisi mana shu ahli sunna val jamoaman deganlar to'rtta mazhabda bo'ladigan bo'lsa, e'tiqodda ikkita mazhabga bo'linadi. İmom Maturidiyga, İmom Ash'ariyga. Ha? O'sha ikkalalarini u İmom Ash'ariy masalan dunyoning u chekkasida bo'lsalar, İmom Maturidiy rahmatullohi bu chekkasida bir-birlari bilan umuman ko'rishmagan holatda o'sha bir xil yo'nalishda ketishgan. O'sha farq qiladigan jihatlari u arzimagan nimalarda farq qiladi xolos. Asosan Alloh taoloning birligi, borligi, yagonaligi to'g'risida hech qanday ikkalalarini o'rtasida shak shubha yo'q. Demak, ana e'tiqodda biz mana bu diyorda yashayib turgan O'rta Osiyo deyiladi, Movarounnahr. Shular asosiy qismi Hanafiy mazhabida va e'tiqodda Maturidiy e'tiqodidamiz. İmom Maturidiy rahmatullohi alayh bu e'tiqod masalasida juda ko'p xizmat qilganlar, juda ko'p kitoblarni yozganlar. Ana u kishi siz u bizlarni mana bu adashib ketmasligimiz uchun Alloh taoloni to'g'ri tanishligimiz uchun xizmat qilib o'tgan zot. Demak, mana shunday ekan, shuning uchun siz u bizlarni amallarimiz qachon qabul bo'ladi? Qachon Alloh taologa to'g'ri ibodat qilamiz deydigan bo'lsak, qachonki e'tiqodimiz to'g'ri bo'ladigan bo'lsa. Ha? Nima deyshgan? Sofonlar bobomiz, aqida bilmagan shaytoni eldir. Agar 1000 yil amal qilib qilsa, yeldir deb aytib qo'yishgan. Agar aqida bilmasdan 1000 amal qilaversak, u nima ekan? Habata bo'lib uchib ketar ekan u amallarimiz. Lekin o'sha aqidamiz to'g'ri bo'lsa, e'tiqodimiz to'g'ri bo'ladigan bo'lsa, ana endi ozgina, kichkina amal qiladigan bo'lsak ham, ana u Alloh taoloning nazdida qabul bo'ladigan, Alloh taoloning huzurida darajasi yuqori bo'ladigan amallardan bo'lar ekan. Demak, muhtaram azizlar, eng birinchi navbatda hammamiz e'tiqodimizni to'g'ri qilib olishligimiz kerak. Mana ahli sunna val jamoa e'tiqodidamiz deymiz. Ahli sunna val jamoa deymiz. Nima uchun aytiladi bu? Bu o'zi oldingi vaqtlarda bormidi? Yo'q, oldingi vaqtlarda yo'q edi. Keyin haligi firqalar, toifalar ko'payib ketgandan keyin, shunaqa firqa toifalar chiqishni boshlagandan keyin, ana undan keyin ahli sunna val jamoa e'tiqodi degan gap chiqdi. Bu ahli sunna val jamoa e'tiqodi deganda nimani tushuniladisa, o'sha payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamda va chahoriyorlar deymiz-u, Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu, Umar roziyallohu anhu, Usmon, Ali roziyallohu anhu ularni o'sha tutgan yo'llari. Ana o'shalarni yo'llarini tutganligimiz uchun ana o'sha ahli sunna val jamoa e'tiqodi deyiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari firqaga bo'linishlikni aytib, yahudiylar 71 firqaga bo'linib ketdi,
Nasroniylar 72 firqaga bo'linib ketdi. Meni ummatim 73 firqaga bo'linib ketadi. Ana o'sha bo'lingandan keyin o'sha bittasi to'g'ri yo'lda bo'ladi deb aytdilar. U yo Rasululloh u kim deb so'rashdi. U bir ulkan jamoa deydi. O'sha ulamolarimiz keyin aytishdiki, o'sha aytilgan ulkan jamoa shu ahli sunna val jamoa. Ha savodul azom deydi. Ana o'sha savodul azom ham ulkan jamoa degan ma'noni bildiradi. O'sha ulkan jamoa qaysi esa ahli sunna val jamoa ekan shu. Ana shunday ekan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam siz va bizlarni ana o'shanday holatda ham g'amimizni, qayg'uyimizni o'ylab siz va bizlarni to'g'ri yo'lda yurishligimizni xohlab mana o'sha shu hadisni ham aytib qo'ydilar. Demak, u firqalar, toifalar chiqishligi mana bu hadisda aytib qo'yiladi. Mana endi bundan bir 800 yilmi, 900 yilmi oldin Imom G'azzoliy rahmatullohi alayh o'zlarining kitoblari bo'lgan Ihyoi Ulumuddinda aytdilarki, insonni qalbiga yo'l ochuvchi, shayton yo'l ochuvchi narsalardan bittasi nima deb degan savolni berib turib, ana endi javobini ham berib qo'yishdiki, insonni qalbiga shayton yo'l ochuvchi narsalardan bittasi inson bir har xil toifa firqalarga mutaassib bo'lib qolishligi, o'sha insonni qalbiga shayton yo'l ochar ekan shun bilan. Ha, har xil toifa firqalarga mutaassib bo'lib qoladigan bo'lsa, ana o'sha insonni qalbiga shayton yo'l ochar ekan. Mana endi hozirgi kunda shuni hozirgi kunga aytilganday bo'lib turibdi. Hozirgi kunda o'sha adashganlar o'zini haqligini isbotlashlik uchun har qanaqa gapni gapirib yotibdi. Har qanaqa gapni gapirganda bu gapni Imom Azam rahmatullohi alayhi o'zlarini Fiqhul Akbar kitobida aytgan ham deb turib, u kishiga ham tuhmat qilyapti. Yoki falon kitobda bor deb turib, uni ham aytyapti. Bag'da u kitobni o'qimagan, bilmagan odam dovdirab qoladi. Men noto'g'ri yo'ldaman ekan deb qoladi agar. U gap uni aytib turgan gapini aytib yuborayotgan bo'lsa, bag'da eshitgan odam u kitobni o'qimagan, bilmagan, o'sha vaqtda o'zida men noto'g'ri yo'ldaman ekan, men o'zi bilmayman ekan deb turib, keyin birorta biladigan odamdan so'rab olgandan keyin, ha, men to'g'ri yo'ldaman ekan deb turib bilib olaveradi-yu, lekin o'sha so'rab olmaguncha o'zida shubha uyg'otib qo'yadi ana o'shalar. Har xil yolg'on yashiq safsatalarni sotib. Nima uchun desa, unga shayton sen haqsan, o'zingni haqligingni isbotla. Ha, sen o'zingni ko'rsatib qo'ygin. Ana u nima qilyapti? Unga u gapni aytgan, bunga bu gapni aytgan deb turib, har xil gaplarni aytib nima qiladi? Demak, ana shu gap hozirgi vaqtga aytilgandek gap shu. Bu hammasi nimadan kelib chiqyapti desa, e'tiqodimizni o'sha e'tiqodi buzilganlarda o'sha holatdan kelib chiqyapti. Endi o'zini e'tiqodi buzilgani yetmagandek, siz va bizlarni ham e'tiqodimizni buzishlikka harakat qilyapti. Albatta, e'tiqod masalasini gapiradigan bo'lsak, Alloh taoloni sifatlari, Alloh taoloni xoliq ekani, Alloh taoloni qadim ekanligini aytmasdan ilojimiz yo'q. Buni zikr qilmasdan ilojimiz yo'q. Mana buni o'shi rahmatullohi alayhi o'zlarini nazmiy bayon qilib, o'sha e'tiqod durdonalari deb turib, mana hozirgi kunda tarjima ham qilindi. Ana o'shanda birinchi boshlanganda aytishdiki, Ilahul xalqi Maulana qadimun va mawsufun bi awsafil kamali dedi. Bu olamlarda robbi bo'lgan xoliqimiz barcha narsalardan qadim va komil sifatlar bilan sifatlangan zotdir deb aytib qo'yishdi. Ana uni keyin nazmiy bayon qilib, egamiz qadimdir olam ilohiy, benuqson holidir uning sifati deb aytib qo'yishdi. Demak, Robbimiz qadim ekan.
Rabbimizin sıfatları umuman bir nuqson ekan. Mana bunu hammamiz juda yaxshi bilib olishligimiz kerak ekan. Hozirgi kunda mana o'sha adashganlarni yana bitta holati shu bo'lyaptiki, Alloh taologa makon sifatini sobit qilib qo'yibdi. Biz Alloh taoloni o'sha sifatlarini aytganda Alloh taolo 6 ta tarafdan ham xolidir deb ham aytamiz. Barcha tarafdan xolidir deb aytamiz. Alloh taolo siz u bizlarni qamrab olib turuvchi deb aytamiz. Alloh taolo siz u bizlarni har qanaqa holatimizda ko'rib turuvchi, har qanaqa holatimizda eshitib turuvchi deb aytamiz. Biz Alloh taoloni o'sha sifatlarini Alloh taolo o'zi qanday bayon qilgan bo'lsa, ana o'shanday e'tiqod qilishligimiz kerak. Endi hozirgi kunda mana bu adashgan toifa firqalarda holat shu bo'lyaptiki, ba'zilari makon berishlikda, ba'zilari yana boshqa holatlarda mana bunday adashib ketishyapti. Mana o'sha Imom Maturidiy rahmatullohi alayhini shogirdlaridan vatandoshimiz u kishi ham Abu Qosim Hakim Samarqandiy rahmatullohi alayh aytgan ekanlar. Shu ahli sunna val jamoani e'tiqodini bayon qilib turib 62 ta xislatlarni bayon qilgan ekan. Shunda ayrimlarni mana bu joyda keltirilibdi. Musulmon kishi modomiki qilgan gunohini halol sanamas ekan, uni kofirga hukm qilmaslik. Mana endi hozirgi kunda o'sha adashgan toifa firqalarni holati nima bo'lyapti? Arzimagan narsani deb turib, o'sha shayton uni vasvasa qilyapti. U faqat sen zo'rsan. Unga masalan bitta shahidlik tushunchasini tushuntirib qo'yadigan bo'lsa, men shuni qilsam shu bo'laman ekan, shahid bo'laman ekan, falon bo'laman ekan, piston bo'laman ekan deb turib, o'zini oliy o'rinda ko'rib yuribdi-yu, boshqa hammani nima deyapti? Gunohkorsan, u sen kofirsan, sen do'zaxisan, sen falonsan, sen pistonsan deb turib, boshqa hammani shunaqaga chiqaryapti. Butun bir musulmon diyorlarda ham hammasini bu kufr diyori deb turib, ana o'shanday kufr diyoriga aylantirib qo'yibdi. Bir og'iz gap bilan shunaqa deb turib o'zlarida aytib olyapti. Nima uchun desa, uni qalbiga shayton o'rnashib olgan, shayton sen usan, sen busan deb turib unaqa qilyapti. O'zi u kim ekan desa, u o'zini oliy o'rinda tutib yurgan, o'zini oliy o'rindaman deb yurgan o'zi kim ekan desa, u shayton nimalaya. Undan boshqa narsa emas. Demak, bizning e'tiqodimiz nima ekan? Agar musulmon odam birorta gunohni qiladigan bo'lsa, modomiki o'sha qilgan gunohini halol sanamaydigan bo'lsa, uni biz nima deymiz ekan? Kofir demaymiz ekan uni. Gunoh qilyapti turgan bo'lsa, uni biz nima deymiz? Fosiq deb aytamiz. Lekin ana o'sha qilgan gunohini agar u halol sanaydigan bo'lsa, u ochiq oydin ana endi u o'zini kofirligiga o'zi dalolat qilib turaveradi. Lekin bizi diyorlarda birorta odam gunoh ish qilib turib qilgan gunohini o'zi halol sanamaydi. Balki o'sha birorta namozxon odam bo'lsa, ana o'shani oldiga birorta ichib olgan odam ham o'shani oldiga borganini uyalib turadi. Nimaga o'sha gunoh ish qilganini bilib turibdi, his qilib turibdi. O'sha qilgan gunohini his qilib turib, ana o'sha birorta odamni oldiga o'sha namozxon odam bo'ladigan bo'lsa, o'shani oldiga borganini uyaladi. Biz endi uni nima deyishligimiz kerak? Agar ularni e'tiqodida bo'lganimizda nima deyardik? Biz ham ularga qo'shilib turib kofir deb o'rgan bo'lardik. Lekin biz ahli sunna val jamoa Maturidiy e'tiqodida qanaqa ekan? O'sha qilgan gunohini halol sanamayaptimi? Biz demak uni kofir deb o'rmaymiz ekan. Kofir deyishlikda hukmi juda qattiq. Agar biz birorta birodarimizni kofir deb o'rayadigan bo'lsak, u bog'lanadi endi unga. Agar o'sha aytgan odamimiz kofir bo'lmaydigan bo'lsa, o'sha aytgan gapimiz o'zimizga qaytib kelib tegadi. O'sha aytilgan gapda yo u yo o'zi kofir bo'ladi. Buni hukmi juda qattiq. Lekin hozirgi kunda qo'rqmasdan bitta odamni tugul butun bir diyorlarda, butun bir davlatlarda kofir deb olishlik endi mana endi buni tushunib olaveringlar endi. Mana ikkinchisi nohaq ravishda birorta musulmonga qarshi qurol ko'tarmaslik. Endi
Mana bu ham ularda hozirgi kunda eng avjiga chiqqan xatolardan bittasi shu. Nohaq ravishda biz musulmonlarni qutqaryapmiz deb turib, balki musulmonlarni qutqarish o'rniga musulmonlarni o'ldiryapti. Biz ularni qutqaryapmiz deb turib, ularni halokatga duchor qilyapti. Biz ularni qutqaryapmiz deb turib, ularni yashayap turgan joylarini vayron qilyapti. Biz ularni qutqaryapmiz deb turib, tarixni yo'q qilyapti. Biz ularni qutqaryapmiz deb turib, o'sha masjidlar u, maktablar u, madrasalar u hamma-hammasini vayron qilib tashlayapti. Shumi ularni dinga qilyap turgan xizmati? Shumi ularni o'sha musulmonligini belgisi? Mana bularni o'zi yaqqol ularni adashganligini ko'rsatib turibdi. A hozirgi kunda mana o'shaga adashib borib olganlar kimda nimasidan bording desa, Abdulloh Zufarni eshitdim, shu bilan nima qildim, gaplashdim, shu keldi, deyapti. Mana Abror Muxtar Ali ular bilan savol-javob qilyapti. Ana o'shalarni eshitadigan bo'lsalaring, ularni qanchalik darajada ilimsiz, savodsiz bir g'or hech narsani farqiga bormaydigan bir odamni o'sha joyga borib olganini de o'zlaring tushunib yetasizlar. Qani bo'lmasa u seni chaqirgan bo'lsa, hozir yoningda o'tiribdimi desa, yo'q, men uni ko'rganim yo'q, deyapti. Ha, u bitta joyga berkinib, o'zi bitta joyda yashinib, chiqmasdan telefonda nimada o'tirgandan keyin qaytdan u seni yoningda bo'ladi. Ha, uni o'zini o'sha bir urush o'chog'iga bir qiynaladigan joyga olib kelib qo'yib turib, bitta mo'min musulmonni bolasini adashtirib olib kelib qo'yib turib, u nima qilyapti o'zi? Yana ichkarida o'tirib, yana ishini davom ettiryapti. U o'sha qilgan ishiga pul oladi, o'sha qilgan ishiga nimasini kunini ko'rib o'tiribdi. Ana u o'shani ular dinga xizmat deb o'ylab o'tiribdi. Yana bittasi bilan gaplashsangiz, palonchi bilan gaplashdim, u bo'ladi, bu bo'ladi, kelodim. Qani yoningdami deb so'rasa, savol bersa, yo'q. U hech qanday yonida bo'lmaydi. Mana buni bombani belinga bog'lab yo falon joyinga bog'lab, bor, portlatib yubor, shahid bo'lasan, jannatga kirasan, deyapti. Ha, xo'p, o'shani aytib turganda o'zi nima uchun o'sha ishni qilmayapti? Xo'p, u shahid bo'ladigan bo'lsa, u jannatga kiradigan bo'lsa, o'sha buyurib turganda o'zi shahid bo'lishlikni xohlamaydimi? Jannatga kirishlikni xohlamaydimi? Xohlaydi. Uni o'shani qiladigan bo'lsa, abadiy do'zaxga kirishligini o'zi yaxshi biladi-da u. Abadiy do'zaxda qolib ketishligini va qolganda ham o'sha qanday o'lgan bo'lsa, o'sha qilgan gunohi bilan, o'sha o'ldirishligi bilan qiynalishligini u juda yaxshi biladi-da. Ana shuni shuning uchun u o'zini emas, ana o'sha bitta odamni shunday shuna qilib turib jo'natib olyapti. Lekin ana o'sha borib olgan, keyin u yerga borib olib turib ama shu yerga kelodim, unaqa savolim bor edi, bunaqa savolim bor edi. O'sha bergan savollarga dub-dub etib javoblarni beradigan bo'lsa, "Ye, unaqa emasmi? Bunaqa emasmi? Men unaqa deb o'qidim" desa, "Qayta o'qiding" desa, "Yo'q, o'qimadim. Falon joyda eshitdim." "Kimdan eshitding" desa, "E, eshitmadim. Falonchi shunaqa deb aytgan shekilli" deb turib, mana shunday gaplashyapti ular. Shu darajada o'zi savodsiz, ilimsiz shunaqa nimaki, bechoraki, lekin u nimada o'tirib turib, o'zi unaqa edi, o'zi bunaqa edi. Haliga aytgan, boshida aytgan gapimiz. Ana o'shan bilan gaplashadigan bo'lsa, birorta o'sha kitob o'qimagan odam, birorta ilmi, saviyasi pastroq odam gaplashadigan bo'lsa, o'shani ham aldab qo'yadi u. O'shani ham aldab qo'yadi. Ha, falon kitobda falon deyilgan ekan, u pisson kitobda pisson deyilgan ekan u desa, u odam xudodan qo'rqadi. Falon kitobda falonda qilgan, pistonda qilgan bor yo'q deb o'rganib qo'qatda indamay turaveradi ba'da, lekin u xudodan qo'rqmaydi. Shayton ichiga o'rnashib olgan, shayton uni gapirtirib yotibdi. Shaytonni malayligini o'sha gaplari bilan isbotlab turibdi. U har qanaqa gapni qo'rqmasdan gapiraveradi. Ana o'sha xudodan qo'rqadigan odamni albatta motib qo'yadi u. Shuning uchun muhtaram azizlar, ko'zimizni ochishligimiz kerak. Mana shu o'zimizni
diyorlarımızda alhamdülillah mana ustozimizga o'xshagan qanchadan qancha yetuk olimlarimiz bor. Qadrga yetishligimiz kerak. Bu yerda domlamiz turib-turib, biz anaqdagi qayerda yo'q, tanimagan, bilmagan, o'zini ko'rmagan odamimizni ishlab o'tirishligimiz to'g'ri keladimi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bekorga ilmni kimdan olib turganlaringa e'tibor beringlar deb tura aytishmagan. İlimde kimden alıp durganligimizga e'tibor berishligimiz kerak. İlimde kimden alışligimiz kerak? O'zimiz taniydigan, biladigan odamdan alışligimiz kerakmi? Ana endi yana bitta ahli sunna va jamoani belgilaridan bittasi shu ekanki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning shafoatlarini haq deb bilish. Ana shuni ham ana o'sha adashgan toifalar yo'q, hech qanaqa shafoat yo'q deb turib, buni ham inkor qilib yuboradi. Bu nozik masalaligi uchun o'sha 62 ni bayon qilganda mana buni ham alohida bayon qilib qo'yishgan. Bu yana ham nozikligidan mana bu joyda hozirgi kunda dozarb bo'lib turganligi uchun mana bu joyda yana zikr qilinyapti. Demak, siz u bizlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning shafoatlarini haq deb bilishligimiz kerak ekan. Yana bir belgimiz avliyolarning karomatini inkor etmaslik. Avliyolarning karomatini ular butkul inkor qilib yuboradi. Lekin ahli sunna va jamoa e'tiqodida bo'lgan inson albatta avliyolarning karomatini haq deb biladi. Alloh taoloni do'stlarini karomatini haq deb biladi. Ana yana bittasini keltirishibdi. Ana Alloh taologa makon isbot qilmaslik. Ana Alloh taologa makon isbot qilmaslikni mana boshida aytib keltirib o'tib ketdik. Demak, Alloh taologa ahli sunna va jamoa e'tiqodidaman degan inson hech qanday makon isbot qilmaslik kerak. Hozirgi kunda mana o'sha adashganlardan bittasi Sodiq Samarqandiy degani o'sha gapirayaptikan. O'sha bittasi ishitib olib, domla shunaqa savol bo'lib qoluvdi. Ha, nima savol bo'lib qoluvdi? Alloh taolo osmonda ekan. Ha, kim aytdi sizga Alloh taolo osmonda ekan deb? Ha, bitta ma'ruzada eshitib qoluvdim. Qanaqa ma'ruzada eshitib qoluvdingiz? Ha, YouTube'da falonchi domlaning ma'ruzasini eshitdim. Kim ekan o'sha domla desa, ha, o'sha Sodiq Samarqandiy. Nima deyapti desam, o'sha Taborak surasidan bitta oyatni keltirdi, deyapti. Ha, o'sha Alloh amintum man fis samai wal ard deb turib o'sha keladigan oyatni Alloh taolo osmonda deb turib aytilgan oyat. Ana o'shani u dalil qilib keltiryapti ekan. Lekin uni ulamolarimiz bu bunday ma'noda kelmagan. Alloh taolo buni osmonda deb turib aytgan bo'lsa, bu nimani osmonda o'sha arsh borligi uchun makonda o'sha nimasini yuqori qilishlik uchun aytilgan deb turib buni bayon qilib aytib qo'yishgan. Lekin siz u biz ahli sunna va jamoa e'tiqodidagilar nima deymiz desa, Alloh taolo osmonda deb aytmaymiz. Alloh taologa makon bermaymiz. Alloh taolo siz u bizlarni qalbimizda desak qalbimizda, osmonda desak osmonda deb turib aytmaymiz. Ha? Alloh taolo hamma joyda. Alloh taologa makon isbot qilib qo'ymaymiz biz. Mana ko'p aytiladigan hadislardan bittasi Inna ummati la tajtami'u ala dalalatin fa iza ra'aytum ikhtilafan فعليكم بالسواد العظام رواه الامام ابن ماجه عن انس بن مالك رضي الله عنه امتم اصلا زلالت üstida jamlanmaydi. Demak ahli sunna va jamoa man degan odam hech qachon
zalolat ustida jam bo'lmaydi ekan. Shuning uchun qachon ixtilof ko'rsalaringiz, savodil azom bilan birga bo'linglar. Demak, ixtiloflar ko'payyaptimi? Ixtiloflar ko'paygan vaqtda nima qilishligimiz kerak ekan desa, savodil azom. Savodil azom nima desa, ulkan jamoa. Ulkan jamoa qaysi desa, ahli sunna val jamoa. Shu ahli sunna val jamoa e'tiqodida mahkam turishligimiz kerak ekan. Hanafi mazhabidamizmi? Hanafi mazhabimizda mahkam turishligimiz kerak ekan. Muhtaram azizlar, inshaalloh e'tiqodimizni to'g'ri qilib oladigan bo'lsak, ana o'shanda amallarimiz habata bo'lib ketmaydi. Hafiz Murtaza Zubaydi rahmatullahi aleyh aytadilar. Qachon ahli sunna val jamoa deyilsa, İmam Ash'ari va İmam Maturidiylar tushuniladi. Ixtilofu Sadatil Muttaqin Sharhu Ihyo Ulumiddin kitobi ekan. Ming yillardan beri musulmonlar mahkam tutgan mana shunday yo'nalishlarda barchamiz sobit turib farzandlarimiz va yosh avlodga ushbu tushunchalarni singdirishimiz ayni muddaodir. Yoshlarimiz o'z e'tiqodi va mazhabini yaxshi bilsa, har xil oqim a'zolari ularni chalg'ita olmaydi va to'g'ri yo'lda bardavom bo'ladilar inshaalloh. Demak, Imom Maturidiy rahmatullohi alayhi mana bu joyda tug'ilgan yillari, vafot etgan yillarini ham keltirib o'tilibdi. Imom Muhammad ibn Mahmud Maturidiy Hijriy 240-yil atrofida Samarqandda tug'ilganlar, 330-hijriyda vafot etganlar deb mana tug'ilgan yillari taxminan va vafot etgan yillarini ham keltirib qo'yibdilar. Imom Maturidiyga islom ulamolari turli xil ilmiy unvonlarni berganlar. Masalan, Imomul Huda, hidoyatga boshlovchi imom. Ana butun dunyo ulamolarini bergan unvonlardan bittasi bu. Ana endi yana bitta unvondan bittasi Alamul Huda, hidoyat mayog'i. Musahhihu aqoidil muslimin, musulmonlarning aqidalarini hal har xil bid'at va xurofatlardan tozalovchi kishi. Raisu ahli sunna, ahli sunna val jamoa raisi va boshqalar. Demak, Imom Maturidiy rahmatullohi alayhiga mana berilgan barcha unvonlar bir-birini quvvatlaydi. Ha? Bir-birini quvvatlaydi. Hammasi bir-biridan go'zal, chiroyli ravishda berilgan unvonlar. Demak, shunday ekan, Alloh taolo hammalarimizni o'zi to'g'ri yo'ldan adashtirmasin, dinida, vaqtoniyatida sobit qadam qilsin. Alloh taolo o'zlarimizni ham va farzand va zurriyotlarimizni ham o'zini mana bu İmom Azam rahmatullohi alayhining mazhablarida va İmom Maturidiy rahmatullohi alayhining aqidaviy mazhablarida bo'lishligimizni bu yo'ldan og'ishmasdan, har xil firqa, toifalarga berilmasdan to'g'ri yo'lda yurishligimizni barchamizga nasib etsin.